joriy yilning 22 dekabr kuni bo'lib o'tadigan o'zbekiston respublikasi oliy majlisi qonunchilik palatasi va mahalliy kengashlar deputatlari saylovlarida ovoz berish uchun xorijiy mamlakatlarda istiqomat qilayotgan barcha vatandoshlarimizga zaruriy sharoitlar yaratilgan mamlakatimizning belgiya qirolligidagi elchixonasi qoshida tuzilgan 10 saylov uchastkasining siyosiy jarayonlarga tayyorgarligi to'g'risida navbatdagi lavhamizda tanishasiz o'zbekiston respublikasining brussel shahridagi elchixonasi binosida o'ninchi sonli saylov uchastkasi tuzilgan bo'lib u toshkent shahridagi bir yuz qirqinchi sonli darxon saylov okrugiga biriktirilgan saylov uchastkasida komissiya olti nafardan iborat tarkibda tasdiqlangan bu yil ilk marotaba komissiya tarkibiga saylov uchastkasi hududida istiqomat qiluvchi vatandoshlarimizdan uch nafari kiritildi saylov uchastkasi belgilangan talablar asosida jihozlangan saylovchilar ro'yxati shakllantirilgan hozirda elchixona konsullik ro'yxatida turgan sakkiz yuz nafardan ortiq fuqarolar saylovchilar ro'yxatiga kiritilgan ro'yxatda turmagan fuqarolarga saylov jarayonida qatnashishlari uchun oldindan onlayn ravishda ro'yxatdan o'tish to'g'risida tushuntirishlar olib borilmoqda bugungi kungacha belgiyaning brussel shahrida hamda daniyaning kopengagen va orxus shaharlarida vatandoshlarimiz bilan saylov qonunchiligiga bag'ishlangan uchrashuvlar va davra suhbatlari o'tkazildi saylovga qadar nizerlandiyaning amsterdam va gaga belgiyaning kartrek hamda boshqa shaharlarda mazkur tadbirlarni o'tkazish rejalashtirilgan bundan tashqari elchixonaning rasmiy internet sahifasida va ijtimoiy tarmoqlarda tegishli ma'lumotlar joylashtirilib boriladi shuningdek xorijiy hamkorlarimiz orasida ham bu yilgi saylov jarayonlarining mazmun mohiyati ochiqlik va oshkoralik asosida o'tkazilayotganligi borasida tushuntirish ishlari olib borilmoqda